Xudo rahmat qilsin. Anvar Qorakani hozir internetda bitta ma'ruzasi tarqab bo'ydoqlarni o'rtasida rosa anaqa bo'layapti, trend deyibdi. Qaysi ma'ruzalaringizni Anvar Qoraka yaxshi ko'rib olgin, sevib olgin, oladigan qizingni sevib olgin degan ma'ruzalari bor, shu gaplari bor. Ma'nosi shu. U yillab sevishib, SMS'lashib, telefonda kechasi uxlamay bir-biriga maktub yozib, bir-biriga SMS yozib, yurakchalar jo'natib, unaqa demoqchi emas, unaqa. Ustoz. U ulamo zot, u zotga tuhmat bo'ladi, shuni tavil qilsangiz.